Humans ilovasiga ulangan kartalardan sun'iy tarzda pullar yechib olinayotgani aytilmoqda. Internetda tarqalgan ma'lumotlarga ko'ra, hozirda Humans ilovasi o'zida o'tkazmalar tarixini ko'rsatmayapti. Boshqa ilovalar orqali ko'rilganda, unga ulangan ayrim kartalardan katta miqdordagi pullar yechilib olinayotgani, ammo u pullar qayerga ketayotgani noma'lumligi ayon bo'lmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 8-dekabr kuni soat 8:30 lar atrofida Markaziy bankka fuqarolar tomonidan Humans ilovasi orqali mablag'lar yechib olingani haqida murojaatlar kelib tushgan va Markaziy bank xavfsizlik bo'yicha ehtimoliy zaiflikni bartaraf etish maqsadida Paylove savdo belgisi ostidagi oktogramga Humans mijozlari uchun P2P operatsiyalarini to'xtatish kerakligini aytgan. Bugungi kun holatiga ko'ra ushbu ilovada barcha to'lovlar vaqtincha to'xtatilgan, ammo Uzcard hamda Humo kartalari odatdagidek ishlab turibdi. Spot.uz nashrining ma'lum qilishicha, holat yuzasidan tezkor tekshiruv boshlangan va shubhali tranzaksiyalar hamda texnik jarayonlar to'liq o'rganilmoqda. Fuqarolarga huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilish mumkinligi eslatildi. Yana internetda iqtisodiy sudning 14-oktyabrdagi qarori bilan Humans kompaniyasi bankrot deb topilgani ham eslatilmoqda. Kompaniyaning faoliyati to'xtamagan holda tugatish to'g'risida qaror qabul qilingan ekan. Sizdachi, sizning kartalaringizda shubhali amaliyotlar yo'qmi? Tekshirib qo'yishni tavsiya etamiz.